Hurmatli aziz vatandoshlar. O'zbekistondan mana Rossiyaga ketadigan reyslarimiz navbatdagi yo'lga qo'yildi. Kim agar ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamga telefon qilib o'zbekiston nomeridan hech qanaqa muammo yo'q. Narxlarini, ketish vaqtlari, qancha pul yetib boradi, ichidagi sharoitlarini, ma'lumotlar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamga telefon qilib mana odamlar qanchamuncha kelib bo'lgan sumkalarni qo'yib turib ichishyaptiga mana odamlarni Rossiyaga qochiratishni tushuntirishdimana ikkinchisi ham ketadi bunisi ham hozir obzor qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.